Ma'lumki, havo haroratining pasayishi natijasida tabiiy gaz, elektr energiyasi ko'magida isitish moslamalaridan foydalanish keskin ortadi va ular yong'in chiqish xavfini oshiradi. Favqulodda vaziyatlarni oldini olish va ularni bartaraf etish bo'yicha hukumat komissiyasining bayoniga asosan, joriy yilning 15-noyabrdan 15-dekabrgacha respublika hududida yong'in xavfsizligi oyligi o'tkazilishi e'lon qilindi. Barcha hududlarda bo'lgani kabi Toshkent viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tomonidan maxsus reja ishlab chiqildi. Yong'in xavfsizligini ta'minlash eng ustuvor vazifa. Ushbu mavzuda o'tkazilayotgan profilaktik tadbirlarda tilsiz yo'lning kelib chiqish omillari oldini olish bilan bog'liq masalalari yuzasidan amaliy muloqotlar, suhbatlar tashkil etilyapti. Zangiota tumanidagi mahallalarda bo'lib o'tgan muloqotlarda turmushda gaz va elektr moslamalaridan foydalanishda nimalarga e'tibor berish lozimligi ta'kidlab o'tildi. Shuningdek, soha xodimlari tomonidan yong'in sodir bo'lgan holatlarda qanday harakat qilish zarurligi, qutqarish choralari bo'yicha tavsiyalar berildi. Is gazdan zaharlanish va havo gaz aralashmasi chaqnashi bilan bog'liq baxtsiz hodisalar tahlili shuni ko'rsatmoqdaki, ularning aksariyat qismi isitish pechlarini ishlatishda xavfsizlik qoidalariga amal etilmaganligi, mavjud gaz plitalarini yoqib qo'yish va dudbo'ronlarning nosozligi sabab bo'lyapti. Ana shularni inobatga olgan holda birgina Toshkent viloyatida tizim vakillari, gaz va elektr xizmati idoralari, fuqarolarni o'zini o'zi boshqarish organlari va boshqa daxldor tashkilotlardan iborat 88 ta ishchi guruhi tuzildi. Tumanimiz hududida 51706 nafardan ortiq iste'molchi mavjud bo'lib, shundan 398 tasi suyultirilgan gaz bilan ta'minlanadi. Qolgani tabiiy gaz bilan to'liq ta'minlab kelinmoqda. Hozirda hududimizda 1250 dan ortiq GTLarimiz, ya'ni gaz taqsimlash nuqtalarimiz mavjud. Ularda barchasini bir me'yorda gaz bilan ta'minlash maqsadida nazorat ishlari olib borilmoqda. Ya'ni iste'molchilarga bir me'yorda tabiiy gazni ta'minlash maqsadida. Aholi yashash uylarida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yong'inlarning oldini olish maqsadida viloyat hududidagi 550 mingga yaqin xonadonlar tekshirib chiqilib, mavjud kamchiliklar joyida bartaraf etilayapti.